Voy dod. E, vasharim, sizlarga чисто bo'rilar mashinasini topib qo'ydim. Bitta ko'rib layk bosib yuboring, aka, qarang. 21.07 mashinamiz 2007-yilda ishlab chiqarilgan, вообще jinnixona holatda turibdi, qarang. Maza qilib. Bitta layk bosib, videoni maksimal darajada bo'ri do'stlarga tashlab qo'yinglar. Вообще tiniq ekan. Состояние sini ko'rsating aka, ha. Uni qarang, uni qarang. Tablolarga bitta baho bering aka, uni qarang. Вообще темный qilib qo'ygan ekan, u скромный qilib qo'ygan ekan. E, bu nima ekan? E, puldiga aka, bitta gap yo'q ekan. Puldigacha bor ekan mashinamizni. Чехол, poli, коврик hamma yo'q joyida, mana to'rtta zo'r taka diskasi ham bor ekan. Mana mashinamiz, akalar, injektor ekan, injektor. Hech qanaqa ishi yo'q. Mashinamiz gazlargacha turibdi mana. 90 ming пробег. 90 ming kilometr пробег Halolmi? ekan. Akam 3,5 ming bir narsalar dvorayotgandi. 3 ming dollar, aka. Yaqinga bitadi, 3ga bitadi. 3 mingga berasiz. O'tib ham bering, aka, ozgina. Telefon qilinglar, xullas, aka, mashinamiz bozorda turibdi, kelishni kelishasizlarda telefon qilib. Akam samimiy, zo'r inson ekan. Qalbiga qo'l solib, qalbiga ozor bersalar, чётко narx taqib beradi. O'zi nomerini qoldiraman, aloqaga chiqib yuboraverasizlar, срочный. Videoni maksimal darajada tarqatib yuboringlar.